Assalom alekum kanalimiz kuzatuvchilari. Mashhur bolgariyalik bashorati Vangeliya Pandeva Gushterva 2021-yilda Rossiya demografik inqirozga yuz tutishi, AQShning oxirgi prezidenti va tabiiy ofatlar bo'lishini aytgan edi, deya xabar bermoqda piatv.ru. Vanga 1.5 yillikda RFda demografik inqiroz yuz berishini bashorat qilgan. Ekspertlarning fikricha, bu koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq ham bo'lishi mumkin. Vaziyat yilning 2-yarmida yaxshilanishi kerak. Vanganing yana bir bashorati AQShga tegishli bo'lib, u oxirgi prezident haqida aytilgan. Ma'lumki, noyabr oyida saylovlar bo'lib o'tdi, ammo amaldagi prezident Donald Trump Jo Baydenning g'alabasiga ishonmayapti va prezident kursisini unga bo'shatishni xohlamayapti. Bashoratchining fikriga ko'ra, Trump so'nggi davlat rahbariga aylanadi. Amerikada aynan nima sodir bo'lishi aniq aytilmagan, ammo fuqarolar urushi va hokimiyat almashishi istisno qilinmagan. Vanga shuningdek, AQSh ichki muammolar tufayli jahon sahnasini tark etishi va uning o'rnini kuchli ajdaho egallashida bashorat qilgan. Bu ibora ostida u nafaqat Xitoyni, balki Rossiya va Hindistonni ham nazarda tutgan. Bu so'zlarga ko'ra, odamlar qizil pulga ega bo'lishadi. Ekspertlarning ta'kidlashicha 100 yuan va 5000 rubl qog'ozlari aynan qizil rangda. Boshqa bir bashorat: AQShga tabiiy ofatlar, kuchli yomg'ir va mega tufon tufayli Kaliforniya shtati, Los-Anjeles, San-Fransisko va San-Diego shaharlari suv ostida qolishi mumkin. Telekanalning ijobiy bashoratlarini ham keltirgan. Masalan, insoniyat saraton kasalligini yengadi. Bashoratchi saraton kasalligiga qarshi samarali dori allaqachon yaratilgan, ammo ishlab chiqarishga kiritilmaganligini ta'kidlagandi.